Assalomu alaykum. Bog'ot tuman axborot kutubxona markazining aziz kitobxonlari. Hozir sizlarga Abdurasul Abdullayevning Zakovat zavqi kitobini yaqindan tanishtirib o'taman. Abdurasul Abdullayevning Zakovat zavqi kitobi o'zbek adabiyotida mashhur asarlardan biri hisoblanadi. Bu kitobda yozuvchi insonning intellektual salohiyati, aqliy qobiliyati va zakovatining hayotdagi ahamiyati haqida so'z yuritadi. Zakovat zavqi kitobi ma'naviy va ma'rifiy mazmuni bilan o'quvchilarni aqlli bo'lishga, o'z fikrlarini to'g'ri va aniq ifodalashga undaydi. Kitobda asosan zakovat va aqldan foydalanish, hayotdagi murakkab masalalarga yechim topishda mantiqiy fikrlash, tez va to'g'ri qarorlar qabul qilishning zarurligi haqida so'z yuritiladi. Yozuvchi o'zining tajribasi va bilimlari orqali o'quvchilarga zakovatni rivojlantirish va ongni mustahkamlash yo'lida maslahatlar beradi. Asar shuningdek intellektual o'sish va tafakkurning ijtimoiy va ma'naviy ahamiyatini ham ko'rsatadi. Zakovat zavqi kitobi shuningdek o'zini rivojlantirish va intellektual salohiyatini oshirishga intilayotgan har bir o'quvchi uchun foydali kitob bo'lishi mumkin. Bu albatta shubhasiz. Kitobda keltirilgan misollar va fikrlar o'quvchini o'z hayotida zakovatini rivojlantirishga ilhomlantiradi. Yozuvchi kitobda turli misollar va hayotiy tajribalar orqali zakovatning ahamiyatini ko'rsatadi hamda odamlar orasida aqlli va bilimli bo'lishning qanday ijtimoiy va shaxsiy foydalari borligini ko'rsatadi. Shunday qilib, Abdurasul Abdullayevning Zakovat zavqi kitobi asosan aqlli va ma'rifatli bo'lishni xohlagan har bir kishi uchun o'qishga arziydigan asar hisoblanadi. Ushbu kitob Bog'ot tuman axborot kutubxona markazining kitob fondida mavjud bo'lib va barcha kitobsevar kitobxonlarga Abdurasul Abdullayevning Zakovat zavqi kitobini o'qishni tavsiya qilaman.